2016 yilgi saylov kampaniyasida jurnalistlar ham asosiy qahramonlarga aylandi. Bunga sabab yana Donald Trump deydi Amerika matbuot institutidan Tom Rosenstiel. Donald Trump in particular and the Republican Party more generally made the press a character in the campaign. Respublikachilar partiyasi ayniqsa Donald Trump matbuotni noqobil deb qoraladi va jurnalistlarni kampaniyaning bir qismiga aylantirdi deydi u. Demonization of the press that we don't usually see. Trump tarafdorlari noxolislikdan shikoyat qilsa, Clinton jamoasi matbuotni soxta xolislikda aybladi. Xolislik deb Trumpning aslini fosh qilmaslik adolatdan emas deydi ular. But if my job today in the story is to examine what Hillary Clinton said and is it true or not, agar bugun men Clintonning nima deganini va uning to'g'ri yoki noto'g'riligini yoritadigan bo'lsam, shu ish ustida qattiq ishlayman. Bu kecha Trump aytgan gaplarning faqat 4dan 3 qismi darajasida jiddiy deb ayta olmayman. Faqat shu miqdorda e'tibor qaratish to'g'ri emas deydi Rosenstiel. Ispan zabon teleradio kompaniyada ishlovchi Dori Toribio muxbirlarning noxolis ishlayotganiga ishonmaydi. Media criticizes Donald Trump because what he does and what he says is not because of you know an ideological. Media Donald Trumpni qilgan va aytgan ishlari uchun tanqid qilyapti. Uning siyosiy yoki ideologik fikriga qarab emas deydi u. Toribio muhojir, ispan zabon va ayol. Bu toifadagi insonlarni haqoratlagan Trumpni yoritish oson emas, ammo betaraf bo'lishga harakat qildim deydi u. That's doing the critical vital. Jurnalistning muhim vazifalaridan biri nomzod nima deyayotgani, uning haqiqat yoki yo'qligi haqida jamoatchilikni ogoh etish deydi Milliy matbuot klubi vakili Thomas Burr. Ammo jurnalistlar hakamlikka berilib ketsa oqibati yaxshi bo'lmaydi deydi Rosenstiel. What we need of our journalists are people who say my commitment is to be an observer. Jurnalistlar fuqarolar nomidan kuzatuvchi bo'lishi kerak. Nima ro'y bergani, nima va nima uchun aytilgani, maqsad nima, shularning tagiga yetishi kerak. Lekin xulosa chiqarish fuqaroning o'ziga havola qilinsin deydi u. Yanvarda Oq uyga kim kirsa ham bu galgi saylov nafaqat nomzodlar, balki jurnalistlar uchun ham unutilmas voqea bo'lib tarixga kiradi. Behzod Muhammadi, Washington.